O'zbekistonda asosan Jizzax somsasini yaxshi bilishadi, lekin payshanba somsasi ham o'ziga xos. Biz bugungi reportajimizda payshanba somsasini tayyorlash jarayoni bilan sizlarni tanishtiramiz. O'zbekistonda yashaydigan yoki bu go'zal mamlakatda mehmonda bo'lgan har bir shaxs o'zbek oshxonasining taomlarini alohida iliqlik bilan eslab turadi. Jahonga mashhur taniqli taomlar orasida somsa o'z o'rniga ega. 39 yoshli Sulton Ismatov 20 yildan buyon somsapazlik bilan shug'ullanadi. Hunarli kishi xor bo'lmas ekan. Hatto boshqa davlatda ishlaganimda ham hunarim orqasidan halol rizq topdim deydi qahramonimiz. O'ziga xosligi asosan O'zbekiston bo'yicha maqtanish emas, payshanbani taomlari o'zgacha. Endi shu 20 yildan oshiq bo'ldi shu ishni boshlaganimga. El xalqqa foydamiz tegadi. Mana shogirdlar bor, hunar o'rganyapti. Sulton Ismatovning aytishicha, payshanba somsasining xamiri juda oddiy usulda tayyorlanadi. Iliq suv, tuz va un yaxshilab ishlov berilgandan so'ng dam olgan xamir bitta-bitta yoyiladi va oldindan tayyorlab qo'yilgan qiyma go'sht solib bukiladi. Go'shtga bog'liq, soladigan mahsulotizga bog'liq, pishirishga bog'liq, tayyorlashga bog'liq. Bu somsani sousi ichida nima sababdan? Chunki ichida pomidor, kashnich, petrushka va biqin go'shtidan foydalaniladi, mol go'shtidan. Tuz, zira, qalampir, ozroqgina suv solamiz. Tayyor bukilgan somsalar tandirda 20 daqiqa davomida pishadi va el dasturxoniga tortiladi. Shu kasbimizdan Xudoga shukr faxrlanamiz. El xalq oldida mana xizmat qilamiz elga. Shu shirin taomlarni, somsalarni chirib berib, yeb mijozlarimiz xursand bo'lib rahmat aytsa, biz ulardan ham ko'proq xursand bo'lamiz. Ro'zg'orni qilamiz, uy qilamiz. Mana shogirdlar orttirdik. Sulton Ismatov hozirgacha 15 ga yaqin shogirdlar yetishtirgan. Yon atrofida 10 ga yaqin ish bilan band bo'lmagan yoshlarni ish bilan ta'minlagan. 5 yildan beri shogird bo'lib yuraman. Bu kasb bizga juda ham yoqadi. Ustozimiz hunar o'rgatadilar. Payshanba somsasi dong'i taralgani o'z ta'mi bilan, shakli bilan, hamma narsasi bilan ajralib turadi. Faqat did bilan ishlash kerak. O'zbekistonda har bir hududning o'ziga xos milliy taomlari bor. Sulton Ismatov aynan payshanba shaharchasining milliy brendini saqlab qolishga o'z hissasini qo'shmoqda. Mamlakatimizda keyingi yillarda gastronomik turizmni rivojlantirishga katta e'tibor berilmoqda. Aynan payshanba milliy taomlari ham Kattaqo'rg'on tumanida gastronomik turizmni rivojlantirishda o'z o'rniga ega va tumanda bu sohani rivojlantirish zarur.